Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve l'akibatu lilmuttaqin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmatullahi ve berekatuhu. Koşun Mekke'ye kirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hem ulablan birge kirdi. Bana Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e 21 yıllık peygamberliğinden keyin, 21 yıllık mihnet meşakkatten keyin, Mekke'ye Peygamberimiz galip, muntasir, muzaffer halide kirdi. Kureyş müşrikleri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 13 yıl Mekke'de yaşayan olsa uzat sallallahu aleyhi ve sellem'e cüde köp, aziyet, azarlarını verişti. Özünü yurtudan, tuğlu kızkenci aydan çıkıp geçtikçe, yurtunu taşlaştıkça mecbur kılışken idi. Bana indi Resulullah'a aziyet ettirdiğin müşrikler Kureyş, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e oldu, taslim oldu. Mana shuncha yillik jang-i jadal mehnatlardan keyin payg'ambarimiz yengdi va g'olib bo'lgan holda Makka'ga kirib kelar ekan g'alaba va iftixor o'rni bo'lgan, faxrlanib, g'ururlanib kirishlik o'rni bo'lgan mana shunday bir holatda payg'ambarimiz kamtarlik bilan, tavozu bilan kirib keldi. Alloh taologa hamd aytib, Alloh taoloning ne'matiga shukr keltirgan holda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ulovini ustida o'tirib engashgan holatda kirib keldi. Shu darajada bir engashib, hokisonligi bilan kirdiki, soqollari mingan ulovning ustiga tegib turadi. Vaholanki, bunday bir buyuk g'alabaga yetishgan qo'mondon boshliq mag'lub bo'lgan qavmchiga kirib kelar ekan qanday kirib keladi, hammamiz yaxshi bilamiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu g'alabani Alloh taolodan bo'lganligi va Allohga hamd aytgan holda mana shunday kirib keldi. Rasululloh kirib kelar ekan Fath surasini o'qiradi. Astaydu billah. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allohu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allohu nasran 'aziza. Ey Muhammad, toki Alloh sizning gunohingizdan ilgari o'tgan va keyin keladigan narsalar barcha gunohlaringizni mag'firat qilish uchun va sizga o'z ne'matini komil qilib berib, sizni to'g'ri yo'lga hidoyat qilish uchun hamda Alloh sizga qudratli yordam berishi uchun darhaqiqat biz sizga ochiq ravshan fath g'alaba ato etdik. Bu g'alaba hech qanday jang jadalsiz, qon to'kilishsizlik bilan bo'ldi. Alloh taolaning payg'ambarimizga bergan bu in'omi edi. Payg'ambarimiz Makka'ga kirishlikdan oldin qo'shinni to'rtga bo'lib, Xif degan joyda jamlanishlikka buyurgan edi. Mana shu joyga birinchi bo'lib Zubayr ibn al-Avvom boshchilik qo'shin yetib keldi. Xifga joylashdi, mintaqani egallashdi. Mana shu joyda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga chodir qurib kutib turishdi. Xifga mana shu to'rt qism qo'shinning oxirgisi bo'lib Xolid ibn Valid qo'shini keldi. Sababi Makka'nın taslim bo'lishiga rozi bo'lmagan bir qancha kishilar bor. Bu Ikrima ibn Abu Jahl, Safvon ibn Umayya, Xoris ibn Hisham hamda Abdulloh ibn Abi Robiyalar. Ular oz kishilik qo'shinni tashkil qilib, Xolid ibn Valid kelayotgan tarafga chiqib turishdi. Xolid ibn Valid roziyallohu anhu ularni ko'rib, "Ey Ikrima, Alloh Makka'ni Rasulullohga fath qilib berdi. Islomga kiringlar, o'zingizlarga yaxshi bo'ladi" dedi. Ikrima uni sheriklari rozi bo'lmadi. "Unday bo'lsa uylarga kirib ketinglar, omonda bo'lasizlar, sizlarga hech kim tegmaydi" dedi. Bunga ham rozi bo'lmadi. Xolid ibn Valid aytdi, "Rasululloh urushmaslikni buyurgan bizga. Yo'lni ochib qo'yinglar, o'tib ketamiz" dedi. Ular Makka'ga faqat qilich bilan kirasizlar dedi. Jang qilishlikka turib olishganidan keyin Xolid ibn Valid oldiga yurishidan to'silib qoldi. Shunda qo'shinga buyurdi, mushriklarga hujum qilindi. Qisqagina bo'lgan jangda Qurayshliklardan, mushriklardan 23 kishi halok bo'ldi, musulmonlardan birorta odam bu yerda vafot topmadi. Buni ko'rib, Qurayshning mana shu kichkinagina qo'shini qochib ketdi. Ikrima va Safvon Makka tashqarisiga qarab chiqib ketdi. Xolid ibn Valid roziyallohu anhu bir to'p sahobalarga quvinglar deb buyurdi. Endi Xolis ibn Hisham bilan Abdulloh ibn Robiyalar esa bular ham qochib ketayotganda ularni Ali roziyallohu anhu quvib bordi. Ali ustiga tomonga temir kiyib olgan edi.
Ular qochib Makkaga kirishdi-da, birinchi boradigan joyga qayib. Biroq bir yaqinroq uy bo'lsa, kirib olsa omonda bo'ladi. Ular yugurib Ummu Hani ismli ayolning uyiga kirib olishdi. Ummu Hani bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning amakisi, Abu Tolibning qizi edi. Ali roziyallohu anhuning opasi. Endi bu ikkita mushrikda Ali quvib keldi. Bu mushriklar Ali'ni opasi uyiga kirib ketdi. Kirishdi-da ajilina ya Ummu Hani. Bizi himoyangizga oling Ummu Hani dedi. Himoyangizga oldim dedi, tashqariga chiqdi Ummu Hani. Eshik tagida ot ustida bir suvoriy turardi. Ummu Hani tanimadi, chunki ustida temir kiygan edi. Men bu kishini himoyamga oldim dedi. Shunda Ali roziyallohu anhu boshidagi temir kiyimini yechdi, shunda ey Ali, men himoyamga oldim dedi. Ali roziyallohu anhu ular bizga qarshi jang qilishdi dedi. Ummu Hani men himoyamga oldim ularni. Ali roziyallohu anhu aytdi, uydan chiqmay tursin dedi. Uydan chiqishmay tursin, Rasululloh nima hukm qiladi? Sizni ham ya'ni Ummu Hani'ni bergan himoyasi o'tadimi, yo'qmi dedi. Ummu Hani aytdi, men o'zim borib Rasulullohdan so'rayman dedi. Bu paytda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Makkaga kirib kelgan edi, Xifga joylashgan edi, fath namozini o'qishligi uchun g'usl qilayotgan edi. Payg'ambarimiz yuvinayotganda qizlari Fatima onamiz roziyallohu anha to'sib turgan edi. Ummu Hani keldi, payg'ambarimiz oldiga kirishlikka ruxsat so'radi, ruxsat berildi. Kirdida, "Ya Rasululloh, men Xolis ibn Hashom va Abdulloh ibn Abi Robiyalarni himoyamga oldim" dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar, "Ummu Hani, sizni himoyangizga, ya'ni siz himoyaga olganlarni biz ham himoyaga olamiz" dedi. Ummu Hani muslim edi. Mana shunday qilib, islomning eng ashaddiy dushmanlaridan bo'lgan ikki mushrik ayol kishini himoyasi sababli omon qoldi. Islomni va payg'ambarimizni ayol kishiga ko'rsatgan hurmati, ikromi mana shunday bo'ldi. Mushrik, ikkita mushrik tirik qoldi. Makkani fath qilish nihoyasiga yetdi. Xolid ibn Valid boshlik oxirgi qo'shin ham Qiyfga kelib qo'shildi. Payg'ambarimiz Xolidni kech qolganligini va jang qilganligidan xabar topib, "Men sizlarga jang qilmanglar" demaganmi? Rasululloh yo'limizni to'sib olishdi, ilojimiz bo'lmadi. Payg'ambarimiz shunday dedi. Ikrima ibn Abi Jahl qochib ketdi. Safvon ibn Umayya qochib ketdi. Payg'ambarimiz 10 kishini qonini halol qilgan edi. Mana o'tgan darsimizda aytdik, kim Abu Sufyonning uyiga kirsa omonda, kim masjidga kirsa omonda, kim o'zini uyiga kirib olsa omonda degan. Lekin 10 kishini payg'ambarimiz ularni Ka'ba kislasiga osilib olganini ko'rsanglar ham qatl qilinglar degan edi. Ana shu qoni halol qilingan kishilardan Habbob ibn Aslam. U qochib ketishga ulgurmadi. Uni ortidan Zubayr ibn Avvam quvib yetdi-da Habbob ibn Aslam Ka'bani qo'shtiga osilib oldi. Mana shu osilgan joyda Zubayr ibn Avvam uni qatl qildi. Chunki payg'ambarimiz aytgan edi, Ka'bani qo'shtiga osilib olgan bo'lsa ham qatl qilinglar degan. Qon halol qilingan kishilardan Abdulloh ibn Sa'd ibn Abi Sarh va Hind bint Utbalar Makkaga kirib berkinishib oldi. Bu 10 ta odamni ayrimlari qochib ketdi, ayrimlari qatl qilindi, ayrimlari yashirinib oldi. Makkani egallashlik nihoyasiga yetgandan keyin Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam musulmonlarning hammasini Ka'batullohga qarab boshlab bordi. Hammani takbir aytishlikka buyurdi. 10 ming kishi takbir aytib Ka'batullohga qarab yurib bordi. Quraysh mushriklaridan birortasi ularning yo'lini to'solmadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam da'vatni oshkor qilishlik Alloh tomonidan buyurilganida islomni qabul qilgan 40 ta qavmining sayyidlaridan bo'lgan 40 ta kishini ikki saf qilib tizib, bir safni oldiga Umar ibn Xattob, ikkinchi safni oldiga Hamza ibn Abdul Muttolibni qo'yib, o'rtada o'zi Ka'batullohga oshkora takbir aytgan holda da'vatni oshkor qilib chiqishgan edi. Eslaylik, Quraysh toshbo'ron qilib ularni kutib olgan edi. Ularni Ka'badan qo'shishgan edi. Mana endi payg'ambarimiz 10 ming qo'shin bilan bordi. Endi birorta odam ularni yo'liga chiqishlikka jur'at qilmadi. Fath nihoyasiga yetganini ko'rib, ayrim Qurayshliklar jur'at qilib tashqariga chiqishdi.
Tashqariga chiqqanlar orasida Abu Sufyon, Xoris ibn Hisham va boshqalar bor edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Ka'bani tavof qilishni boshladi. Tuyasini ustida tavof qildi, toki odamlar ko'rib ergashsin. Payg'ambarimiz tavof qilar ekan, u zotni kuzatib turgan mushriklar eshitishi uchun Fath surasini baland ovoz bilan o'qiradi. Inna fatahna laka fathan mubina. Ta Muhammadur Rasulullah vallazina ma'ahu ashiddao alal kuffar ruhamao bainahum tarahum rukkan sujjadan yabtaguna fadlan minallahi va ridwana. Mushriklar eshitdi. Payg'ambarimiz tavof qilarkan tuyasi ustida qo'lidagi asoni har o'tganda Hajarul Asvodga tegizib qo'li bilan o'sha asoni bir chekasini o'pib qo'yadi. Mana shu narsa sunnat bo'ldi. Tavofni tugatgandan keyin Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Zamzam qudug'iga bordida o'zi olib ichmadi. Sababi agar dedi Rasululloh odamlarni Zamzamni o'zlari olib ichishga urinishlari bo'lmaganda edi, o'zim borib Zamzamdan olib ichardim. Agar payg'ambarimiz o'zi olsa, o'zi qo'li bilan olib ichsa, shu ishon sunnat bo'lib qolar edi va hamma quduqdan o'zi olib ichaman deb xaris bo'lib izdihom tiqilib chiqib ketar edi. Hojilarga suv berishlik, sug'orishlik bu Banu Hoshimning sharafi edi. Abbos bizni suv bilan sug'oring dedi. Abbos ibn Abdulmuttolib chaqirib kelishdi. Abbos ibn Abdulmuttolib payg'ambarimizga suv olib berdi. Suvni olib quyib berishlik Banu Hoshim urug'ining ishi edi. Agar dedi payg'ambarimiz, siqoya Banu Hoshim qo'lidan chiqib ketishidan xavotirda bo'lmaganimda o'zim qo'lim bilan ichardim. Abbos bizga suv beraydi. So'ngra payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga Abbos ibn Abdulmuttolib, "Ya Rasululloh, o'zingizning yuziga borasizmi?" dedi. Makkani fath qildi, "O'zingizning yuziga borasizmi?" dedi. Hadija onamiz roziyallohu anha bilan yashagan uyini nazarda tutyapti. Payg'ambarimiz hijrat qilganidan keyin qizlari keyin hijrat qildi. Rasulullohning uyida bir necha yil hech kim yashamadi. Shunda Abu Tolibning o'g'li Aqil uyini sotib pulni o'zim chiqib olgan edi. Endi payg'ambarimiz aytayaptiki, Aqil bizni uyimizni qoldirganmi deyapti. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning adolatini ko'ringki, Aqilni sotishga haqqi yo'q edi, lekin o'zini puliga olgan odamni payg'ambarimiz kuydirishni xolamayapti, adolatni ko'ring. Aqil bizni uyimizni qoldirdimi dedi. 19 kun Makkada turgan bo'lsa payg'ambarimiz fathdan keyin chodirda yashadi. Demak, nariga odam puliga olgan kuymasin dedi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Bu nabaviy axloq, bu Alloh maqtagan nabaviy axloq edi. Payg'ambarimiz tavofni tugatganidan keyin Qurayshni hammasini to'plashlikka buyurdi. Quraysh hammasi tashqariga chiqdi. Ular yig'ilganlarida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Safoga ko'tarilib ulug' xutbasini o'qidi. Mana shu xutbasining asnosida Allohga hamd aytdi. Sano aytdi. O'ziga salovat aytdi. Shundan keyin johiliyat ishlarini zikr qilib, ularni hammasini bekor qildi. Ya'ni Qurayshni faxr deb sanagan, sharaf deb sanagan, obro deb sanagan ishlarini hammasini bekor qildi. Endi hukm faqatgina islom hukmi bilan bo'ladi. Boshqaruv Allohning hukmi bilan bo'ladi. Shirkni, nohaq qon to'kishni bekor qildi. Va mana shu maqomda riboni harom qildi. Ribo Makka fathida harom qilindi. So'ngratlar johiliyatning hamma ishlari mening oyog'im ostida. Faqatgina siqoya va rifada qoladi dedi. Johiliyatda sharaf degan sanalgan ishlardan hammasi, sharaf sanalgan ishlardan hammasi bekor, faqat hojilarga suv berishlik, Baytullohning xizmati mana shu sharaf qoladi. Boshqa sharafmi hech qaysi qolmadi. So'ngra payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zini mashhur so'zlarini aytdi. Qurayshni yig'di. Ma tazunnun anni fa'ilun bikum. 21 yildan beri payg'ambarimizga asosiy dushman bo'lgan Qurayshni yig'ib turib, men sizlarni nima qilaman? Nima deb o'ylaysizlar? Payg'ambarimiz mag'lub bo'lib,
Mehnat mashaqqat chekkanda sabr qilgan edi. Mag'lubiyatga sabr qilgan edi payg'ambarimiz. Mana endi g'olib bo'ldi. Qo'lida muzaffar qilish turibdi. Intiqom olsa, bir og'iz so'zi bilan, bitta ishorasi bilan Qurayshni hammasini qirib tashlash mumkin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam endi g'olib bo'lgan holda men sizlarga qanday muomala qilaman? Nima deb o'ylaysizlar? Ular aytdilar, siz Karim birodarimizning Karim farzandisizdir. Ahun Karim ibn Ahin Karim. Payg'ambarimiz boraveringlar, sizlar ozodsizlar dedi. Bunday avf qilishlik, bunday kechirishlik Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga xos sifatidir. Insonlar bu narsaga inson mag'lubiyatga sabr qila oladi. Inson zaif bo'lganda, nochor bo'lganda, javob berishlikka quvvati bo'lmaganda sabr qila oladi. Endi quvvatga kirganda, javob berish imkoniyati bo'lganda, avf qilish, kechirish, g'alabaga sabr qilishlik hammani qo'lidan kela olmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana shu joyda g'alabaga sabr qildi. Ishlar nihoyasiga yetdi. Shaharda bir tinchlik yoyildi. Odamlar ko'chaga chiqib bemalol yuradigan bo'ldi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam odamlar orasida yurar ekan, Fuzola ismli bir kishi Rasulullohni o'ldirish niyatida hanjarini berkitib, sekin payg'ambarimiz tomonga qarab kelib yurib keldi. Uni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ko'zlarida nafsing senga nima deyapti, ey Fuzola? Ya Rasululloh, Allohni zikr qilyapman, istig'for etyapman. Payg'ambarimiz niyatini bilib turdi. Payg'ambarimiz unga istag'firilloh ya Fuzola. Istig'for eting. U istig'for etdi. Istag'firilloh ya Fuzola. Yana istig'for etdi. Shunga payg'ambarimiz 3-chi marta istag'firilloh deyishdan avval qo'lini uni ko'ksiga qo'ydida istag'firilloh dedi. U istig'for etdi. Payg'ambarimiz qo'lini oldi. Fuzola aytadi. Rasululloh qo'lini ko'ksiga qo'ymasidan avval dunyoda men eng yomon ko'rgan odam Rasululloh edi. Endi qo'lini meni ko'ksimdan olgandan keyin men uchun dunyodagi eng sevimli odam Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bo'lib qoldi. Rasulullohning mo'jizalaridan. Ka'bani atrofida odamlar tavof qildi, odamlar namoz o'qidi, zikrda bo'ldi. Payg'ambarimiz ularning orasida aylanib yurar ekan, Abu Sufyan o'tirib o'ylanardi. Garchi Makkani tashqarisiga chiqib kalimani izhor qilgani bilan hali islom o'rnashmagan edi. Abu Sufyan o'tirib endi fikr qilyapti. Biroqga gapirmayapti, o'ylanyapti. Makka taslim bo'ldi. Quraysh yengildi. Endi nima qilaman? Nahotki berib qo'yaman Makkani. Qanday qilib yana Qurayshni ko'tarishim mumkin? Kimlardan borib yordam so'rasam ekan? Qaysi qabilaga borib bir yalinsam ekan? Qaysi qabiladan yordam so'rasam ekan? Musulmonlarga qarshi qo'shin tayyorlash fikrida turganida kimningdir qo'li kelib tushdi yelkasiga. Shuna qaraganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qo'li edi. Payg'ambarimiz unga qaradida, agar unday qilsang ey Abu Sufyon, Alloh seni xor qiladi deb chiqib ketdi. Abu Sufyon bu ishdan dahshatga tushdi. Qanday qilib meni niyatimni bildi? Qanday qilib ishimdagi narsani angladi? Shundan keyin Utob ibn Usayd, Xos ibn Hisham, Abu Sufyon uchalasi o'tirishgan edi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam namoz vaqti bo'lganda Bilolga azon ayting deb buyurdi. Ka'ba ustiga chiqib Bilol azon aytayapti, bu uchta kishi. Bilolni azon aytayotganini ko'rib alam qilishdi. Utob aytdi. Bu qulni Ka'bani ustida azon aytganini ko'rsatmasdan otam Usaydni Alloh aziz qildi dedi. Ya'ni otamni Alloh jonini olib, bu qulni azon aytganini ko'rsatmay hurmat qilib qo'yibdi dedi. Shunda Xoris aytdi. Bu qora qulni Ka'bani ustida azon aytganini ko'rsatmasdan jonini olib, Alloh otam Hishomni aziz qildi dedi. Deyishdi-da Abu Sufyonga qarashdi. Abu Sufyon nima deyish kerak hozir? Nima deb deyish kerak? Va aytdiki, u sukut saqladi. Ularning gapini qaytarmadi. Rasululloh bilan bo'lgan ishidan keyin binasi degani ham qo'rqib qoldi. Ularda ikkalasini ham o'ziga tikilib turganini ko'rgan Abu Sufyon, men hech narsa demayman dedi.
Men hech narsa demayman. Agar hozir bir gapni gapirsam, mana bu tosh yetkizib qo'yaman dedi. Deb turishiga payg'ambarimiz keldi-da, ularga qarab turib, "Ey Utob" dedi. Utob ibn Usayga qarab. "Bu qulni ozon aytayotganini ko'rsatmasdan otingni Alloh ikrom qildi" dedi. "Ey Xoris" dedi. "Bu qulni ozon aytayotganligini ko'rsatmasdan jonini olib, otang Hishomni Alloh ikrom qildi" dedi. So'ngra Abu Sufyonga qarab turib, "To'g'ri aytding. Agar bir narsa desang, mana bu tosh menga xabar berib qo'yadi" dedi. Abu Sufyon aytadi, "Mana shu o'rinda islom qalbimga tamomiy joylashdi" dedi. Chunki biz ichimizda bo'layotgan narsani bilib turibdi. Shundan keyin uni haqiqiy rasul ekanligiga men amin bo'ldim. So'ngra payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hamma odamni Ka'batullohdan uzoqlashishga buyurdi. Ka'badan ham uzoqlashdi. Ka'batullohning oldiga